Hamdam Sobirov yoki Jahongir Poziljonov? Jahongir Poziljonov. Jahongir Poziljonov yoki Jaloliddin Ahmadaliyev? Jahongir Poziljonov. Jahongir Poziljonov yoki Jahongir Otajonov? Hamma biladi-yu. Jahongir Poziljonov. Jahongir Poziljonov yoki Shohjahon Jo'rayev? Jahongir Poziljonov. Jahongir Poziljonov, Ozoda Nursaidova? Jahongir Poziljonov. Jahongir Poziljonov, Ibrohim Tatlisas? Jahongir Poziljonov. Jahongir Poziljonov yoki Gulsanam Mamazoitova? Endi ijro mahoratidan kelib chiqadigan bo'lsa, Jahongir Poziljonov. Jahongir Poziljonov yoki Otabek Muhammad Zohid? Bitta endi hali jonli ijro, keyin shu analizlar, musiqiy bilimni hisobga olsak, Jahongir Poziljonov. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Bu yoqqa. Ana oxirgi qolib ketdi, ber. Barselona yoki Jahongir Poziljonov? Ha. Jahongir Gapir. Poziljonov. Ya, anunisi. Barselona kuchlimi, Real Madridmi? Ha, давай, давай, Realda bor bo'ldi kameraga qarab. Real. Otib tashlang undan ko'ra, otib tashlang. Otib tashla! Nima qilar ekan o'rtoqlar? Shunaqa qilib yuboraymikin, ha? G'ayra g'ayra dam.